Tashqaridan yoqiladi buni. Buni Bu bu yerga yog'i devor hammomni uriladi. ichida turadi. Mana bu joyga devor urib ketadi. Ha, mana bu yerdan devor urib, bu yog'i hammomni ichida turadi, bu yog'i tashqaridan yoqiladi. Toshni terib qo'yib, akalar. O'tin ham oxirigacha sig'a oladi bunga. 70-80 santimetr. 70 70, 80, ha? ha, 70 sig'a oladi bemalol. Xullas, pechkani o'zi 750 ming, titanini manasini olsa 750 ming, 1,5 million. Komplekt 1,5 million. Komplekt 1,5, xohlasa qo'shib Xolasi olsa. Bunaqa varianti bor mana. Ha, bu qancha bu pechkamiz? Bu ham bir xil, shu bir xil. Bu ham bir xil, ha? Bu ham bir xil ekan. Aka, 90 litrlik suv bochkasi bilan 1,5 million so'm. Buni keyin Hammom mana pechkalar. Tokka ham mo'ljallangan bu mana. Ha. Agar endi kimdir tok ishlataman desa, Tok ham isitib beraveradi. Ha, tokka ham bemalol isitib Bu beradi. pechkani keyin kattaroq qilib bering desam, заказ ga katta ham qilib beraverasiz, menga sal katta, uzunroq kerak deganlarga. Ha, ancha muncha o'zgartirish kerak bo'lsa, o'zgartirib beramiz. Lekin umuman boshqacha desa, chunki qilib bera olmaymiz, chunki ular sinalganda, boshqacha qilsak, ularga garantiya bermaymiz. Isishiga, ha, bu sinalgan o'sha. Ha, isishiga garantiya bermaymiz. Lekin shuni o'zini ancha muncha chipcha uzunroq yoki ozgina kattaroq desa, o'zgartirib bera olamiz. Ha, tushunarli.